Assalomu alaykum. Efirda xalqaro hayot dasturi. Washingtondagi studiyamizda men Behzod Muhammadiy. Bugun 12-fevral 2020-yil. AQSh Senatida Amerikaning Afg'onistondagi faoliyati yuzasidan tinglov o'tkazildi. Qonunchilar AQSh ajratgan milliardlab dollar mablag' behuda sarflanayotganidan xavotirda. Afg'onistonni qayta qurish bo'yicha maxsus bosh inspektor Jon Sopkoning aytishicha, oshkoralik yo'qligi bois AQShning Afg'onistondagi harakatlari natija bermayapti. Afg'on hukumatining noqobilligi va AQSh agentliklarining o'z xatolarini yashirishga urinishi buning sabablaridan biri, dedi u. Har safar salbiy taassurot uyg'otadigan nimadir yuz bersa, uni maxfiy ma'lumot sifatida yashirib qo'yishadi, deydi Sopko. Natijada, deydi u, amerikaliklar va Kongress Afg'onistonda qilinayotgan ishlar haqida aniq tasavvurga ega bo'lolmayapti. Qayta tayyorgarlik qanday natija berayotgani haqida sizga ochiq ayta olmayman. Afg'on harbiylari bilan treningga 64 milliard dollar sarflangan, ammo siz va Amerika xalqiga buning hisobotini bera olmayman. Chunki Afg'oniston hukumati bu ma'lumotlarni maxfiy saqlashiga ruxsat berib qo'yganmiz, dedi Afg'onistonni qayta qurish bo'yicha maxsus bosh inspektor. Bush ma'muriyati davrida davlat kotibining Janubiy Osiyo bo'yicha yordamchisi bo'lib ishlagan Richard Boucherning aytishicha, Afg'onistondagi voqeliklarni xato qabul qilish asosida barqaror boshqaruvni ta'minlashga qaratilgan strategiya xato bo'lgan. Umuman olganda biz eplolmadik va hanuz eplay olmayapmiz. Chunki Afg'oniston hukumatini xalqqa foydasi tegadigan hukumatga aylantira olmadik, deydi u. Boucherga ko'ra, Afg'oniston tajribasi terrorga qarshi kurashda muhim saboq bo'ldi. Harbiy quvvatlovga ega diplomatiya bilan yetakchilik qilishimiz kerak, teskarisi emas. Eng muhimi, yetakchilik qila olish uchun diplomatiyaga yetarli mablag' ajratish kerak, dedi u. Sobiq diplomat fikricha, Afg'onistondagi harbiy missiyani tugatish fursati keldi. Menimcha, endi uyga qaytishimiz kerak, dedi u. Oq uy uchun saylov poygasi qizib borar ekan, Afg'onistondagi urushni tugatishga chaqiriqlar ko'paymoqda. Xalqqa yillik murojaatida prezident Donald Tramp yaqin sharqdagi urushlarni tugatishga ham va'da berdi. Bu orada AQSh Senati prezident Trampning Kongress ruxsatsiz Eronga harbiy chora qo'llashini taqiqlovchi rezolyutsiyaga ovoz berishi kutilyapti. Iroqda Eron generali Qosim Sulaymoniy AQSh droni tomonidan o'ldirilgach, mintaqada yana bir urush kelib chiqishi xavfi oshgan edi. Senatdagi respublikachilar sardori Mitch McConnell senatorlarni rezolyutsiyaga qarshi ovoz berishga chaqirdi. Uning aytishicha, hujjat favqulodda holatlarda AQShning harbiy chora ko'rish imkoniyatini cheklab qo'yadi. Falastin prezidenti Mahmud Abbos BMT Xavfsizlik kengashiga murojaat qilib, AQSh prezidenti Donald Trampning tinchlik rejasini qabul qilmaslikka chaqirdi, lekin ayni paytda Isroil bilan muzokaralarga ochiq ekanini bildirdi. million 13 millionlik Falastin xalqi nomidan adolatli tinchlik istab keldim. Shu xolos. Falastinliklar Isroil Amerika taklifini rad etishini yana bir bor ta'kidlash uchun keldim, dedi Mahmud Abbos. Xavfsizlik kengashi huzurida so'zlangan 35 daqiqalik otashin nutqida Abbos Falastinning kelajakdagi davlat uchun taklif qilingan yerdan keskin noroziligini yashirmadi. Bu reja mintaqaga tinchlik va barqarorlik olib kelmaydi. Shu bois uni qabul qilmaymiz. Uning ijro etilishiga qarshi chiqamiz. Ular taklif etgan loyiha bu. Bizga shu davlatni berishmoqchi. U Shveytsar pishlog'iga o'xshaydi, dedi Abbos. Reja bo'yicha Falastin hududi 2 karra kengayishi ko'zlangan, ammo g'arbiy sohilning 1/3 Isroilga berilishi kerak. Evaziga Tramp ma'muriyati Falastinga Negev cho'lidan 2 bo'lak yer bermoqchi. Falastin poytaxti uchun Sharqiy Quddusdan joy berish ham rejalangan. Falastinliklar reja bir tomonlama va Isroil foydasiga tuzilgan deb uni qabul qilmasligini aytdi. Abbosning ta'kidlashicha, reja Sharqiy Quddus poytaxti bo'lgan suveren davlat tuzish huquqini bermagani uchun rad etilgan. Xalqaro hamkorlik samarasi emas bu. U bir davlat ishlab chiqqan, boshqa bir davlat qo'llagan va butun dunyoga majburan o'tkazilayotgan taklif, dedi u. Falastin yetakchisining aytishicha, AQSh bundan keyin Yaqin Sharqning yagona vositachisi bo'la olmaydi. U xalqaro hamjamiyatni AQSh, Rossiya, Yevropa ittifoqi va BMTdan iborat Yaqin Sharq to'rtligini qayta tiklashga chaqirdi.
Isroilning BMTdagi elchisi Deni Danon Abbosni tinchlik o'rnatish ahdida samimiy emaslikda va so'nggi yechim yo'lida to'siq bo'layotganlikda aybladi. Progress toward peace will not be made as long as President Abbas remains in his position. Prezident Abbos bu qarashini o'zgartirmas ekan, tinchlik yo'lida siljish bo'lmaydi. U lavozimidan ketsagina Isroil va falastinliklar birga ishlashi mumkin. Raddiya, terrorni ulug'lash va qo'zg'ash bilan shug'ullanadigan yetakchi hech qachon haqiqiy tinchlik hamkori bo'la olmaydi, dedi Isroil vakili. AQSh elchisi Kelli Kraft Abbos bayonotini quruq hissiyot deb atab, tomonlarni keraksiz gap-so'zlarni to'xtatib, haqiqiy muloqotni boshlashga chaqirdi. And I would emphasize especially to those who expressed concerns. Xavotirga tushayotganlarga shuni aytmoqchimanki, bu reja falastinliklarga arzirli nimadir beradi. Ya'ni hayotlik davrlarida o'z-o'zini boshqaruvchi va to'liq tan olingan Falastin davlatini qurish imkoniyatini. Rejada ixtilofni tugatish uchun falastinliklarga kerakli imkoniyatlarni berish uchun siyosiy yechimning o'zi kifoya emasligi ham hisobga olingan, dedi AQSh elchisi. Opportunities they need, opportunities they deserve. Xavfsizlik kengashi a'zolarining mavzu bo'yicha qarashlari yakdil emas. Ba'zilar tinchlik rejasining xalqaro tan olingan mezonlar bo'yicha emas, bir tomonlama amalga oshirilayotganidan xavotirda. Falastinliklar dastlab 1967-yildan oldingi chegaralar asosida tinchlik rejasini ishlab chiqishning xalqaro qoidalarini 15 davlatdan iborat kengashda ovozdan o'tkazish talabi bilan chiqqan edi. Ammo AQShning qarshiligi va Britaniya taklif etgan o'zgarishlar ortidan loyiha ovozga qo'yilmadi. Shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Keyingi dasturlarimizda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.